Avvalom bor, assalomu alaykum aziz futbol muxlislari va DFL muxlislari. Bugungi Paxtakor 79 futbol klubini o'tkazilgan markaziy uchrashuvda biz yaxshi tayyorgarlikka egamiz. DFL o'yinlarida eng hujumkor jamoaga qarshi o'ynaymiz. Birinchi turga kelolmaganligimning sababi mashg'ulotlarimiz bor edi. DFL mavsumdan-mavsumga kuchayib ketadi. Bir ancha jamoalar kuchli. Futbol klubi 95'ga kelsak, shu yoshligidan birga o'sgan ukalarimiz. Avvalambor, assalomu alaykum aziz futbol muxlislari va DFL muxlislari. DFL birinchi ligamiz 3-chi turdan o'rin olgan markaziy o'yinlarga atalib o'tkazilayotgan matbuot anjumanida yig'ilib turibmiz va aynan bugun markaziy o'yinlardan biri deb baholanayotgan Paxtakor 79 hamda Spartak jamoasi a'zolari va futbolchilari bilan birgalikda matbuot anjumanini o'tkazmoqdamiz va aynan bugungi o'yinga jamoalarning tayyorgarligi qanday va turnir jadvalidagi holati qanday, shu haqida biroz tushuncha berib o'tamiz va aynan birinchi savolimiz bu Spartak jamoasi bosh murabbiyi hamda o'yinchi futbolchisi O'raljonga bo'ladi. O'raljon, bugungi o'yin uchun Spartak jamoasini tayyorgarligi qanday va o'yinga yigitlarni kayfiyati qanday, shu haqida biroz bizga tushuncha bersangiz. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli DFL a'zolari, rahbarlari hamda Paxtakor 79 a'zolari, futbol klub. Demak, bugun shu markaziy o'yinga tashkillashtirilgan matbuot anjumanida ishtirok etyapmiz. Albatta, bu Shohruh bergan savolingiz o'rinli. Bizda turnir jadvalida hozir juda yuqori natijada emasmiz, albatta. Birinchi o'yinimiz mag'lubiyat bilan bo'ldi, ikkinchi o'yinimiz durang natija qayd etdik, lekin bugungi Paxtakor 79 futbol klubini o'tkaziladigan markaziy uchrashuvda biz yaxshi tayyorgarlikka egamiz. Aynan qaysi tomonlama futbolchilarimiz o'zlarining jismoniy tayyorgarligi, ma'naviy tayyorgarligi hozirgi kunda ancha yaxshi o'zgargan. Nima ham deymiz, bugungi o'yinda hammasini o'sha yashil maydonlar ko'rsatadi, albatta. Bugun tarkibimizda Spartak tarkibida barcha a'zolar yig'ilgan, nasib bo'lsa bugun o'yinga biz bugun g'alaba bilan 3-chi turimizni boshlaymiz, nasib bo'lsa. Shu o'rinda sizga yana bir savol tug'iladi. Tarkibda bugun yo'qotishlar bormi yoki jarohat olgan futbolchilar? Aynan men eshitishim bo'yicha yangi transfer qilgan yosh futbolchilar ham bugun kelib tarkibga qo'shilgan ekan. Shu haqda biroz aytib o'tsangiz. Birinchi yo'qotish haqida gapiradigan bo'lsak, bizning shu darvozabonimiz Behruz albatta chet elda safar qildi o'zining shaxsiy ishlari bilan. Shunda bugun endi jarohatdan qaytgan darvozabonimiz Musajonov Islom bugun Spartak klubini darvozasini himoya qiladi. Yangi transferlarimiz keladigan bo'lsak, albatta bugun Dinamoga tashrif buyurgan, kelgan va kechqurungi o'yinga tayyor bo'ladigan O'zbekistonda shu Paxtakor klublarida to'p surayotgan bir ukamiz kelgan, o'yinchimiz nasib bo'lsa Jasurbek nasib bugun birinchi debyut o'yinini o'tkazamiz. Aynan mana shu javobingizga qo'shimcha qilib aytib o'tmoqchiman. Ayni vaqtda hozir o'qishlar yakunlangan va yosh futbolchilarimiz kanikulga tashrif buyurishgan. O'shanda bugungi birinchi ligamizda qizib o'tayotgan markaziy o'yinlarda yosh futbolchilarimizni biz o'yinlarini bugun guvoh bo'lamiz. Aynan hozir men bilishim bo'yicha Shopeka jamoasi, Nurglas jamoasi, Spartak jamoasida ham yana qolgan jamoalarda ham shu yosh futbolchilarimiz hozirda DFL o'yinlariga bugundan ishtirok etishi ko'zda tutilmoqda. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi o'yindan so'ng jamoani keyingi natijalari yoki uni rejalari qanday hozirgi vaqtda? Shu haqda ham biroz tushuncha berib o'tsangiz. Shohruh, buyurgi DFL'dagi mavsum ancha o'zgargan, chunki shunchaki futbol o'ynaymiz deydigan vaqt o'tib ketdi deyman. Misol uchun biz 3-chi mavsumda ham ishtirok etyapmiz. Birinchi yengilmas, ikkinchisi Spartak, yana 3-chi mavsumda Spartak. Hozir birinchi liga, men o'ylaymanki, o'zimning shaxsiy fikrim, barcha ligalar ichida eng nima deydi?
yuqori natijalar qayd etayotgan, ya'niki bir-birlari bilan qiziqarli o'yinlar, bahslar bo'lib ketyapti. Ya'ni bunda muxlislarning ham o'rni katta. Hech qaysi komanda hozir kuchsiz deya olmaymiz. Eskilarda bir gapi bor, o'zingning nima deydi? Qarshingda turgan raqibingni hech qachon kuchsiz deb bilma deymiz. Avvalo hammasi Allohdan. Meni bir doim gapim bor. Bu meni gapim emas, endi eskilarda gapi. Safar bizdan, zafar Allohdan. Endi bor qo'limizdan kelgan ishni qilib, o'sha mana shu meni yashil maydonda ko'rsatamiz o'yinchilar nasib bo'lsa, hammaga g'alaba muhim. Birinchi o'rinda taqvimni birinchi o'rinda ketayotgan klubga ham, oxirgi o'ringa ketayotgan klubga ham albatta g'alaba muhim, o'sha ochkolar. Hech kimni hozir durang ham qiziqtirmaydi. Aynan bizni bugun Spartak klubini durang qiziqtirmaydi. Turnir jadvalidan kelib chiqqan holatda sizlar uchun shunday g'alaba juda ham muhim. Aziz DFL muxlislari, ayni vaqtda meni yonimda Islomjon o'tiribdi. Paxtakor 79 jamoasining jamoa sardori. Aynan Islomjon, bugun markaziy o'yin borasida sizga ham biroz yuzlanamiz. Paxtakor 79 jamoasini biz oldingi mavsumlarda ham ko'rganmiz va DFL o'yinlarini mavsumdan mavsumga rivojlanib, yaxshi transferlarni amalga oshirib, jamoada ancha o'sish bor. Tabiiyki, bugungi holatga kelib, Paxtakor 79 jamoasi eng kuchli jamoalardan biri deb hisoblanadi. Buni biz birinchi turda aynan Nurgulas jamoasiga qarshi ketgan o'yinda muxlislar ham guvohi bo'lishdi. Bugungi o'yin haqida sizning tafsilotlaringiz qanday? Markaziy o'yinda baholanmoqda. Aynan sizlarda ham imkoniyatlarni ko'rib chiqilgan holda hozirda turnir jadvalida qanday o'rinda bormoqdasizlar? Shu haqida biroz biz bilan o'rtoqlashsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli DFL a'zolari, raqibimiz Spartak a'zolari. Bugungi o'yinda Paxtakor 79 o'yinga tayyor. Bolalarda 3-uchinchi turdan oldin kayfiyat yaxshi, 2-uchinchi turda durang bo'ldi. Bu ham g'alabaga loyiq durang bo'ldi biz uchun. Buni tan olishimiz kerak. Bugungi o'yinga bolalar 100% tayyor desak bo'ladi. Bugungi o'yindan muxlislar yutadi. Markaz o'yin. Spartak jamoasi menimcha DFL o'yinlarida eng hujumkor jamoaga qarshi o'ynaymiz. Bunga qarshi taktikalar, rejalar bor. Bugungi o'yindan muxlislar yutadi. Ikkita jamoa ham chiroyli o'ynash uchun maydonga tushadi. Raqiblarimizga omad. Islomjon, bu sizga shaxsiy savolim. Aynan bugungi markaziy o'yinda Spartak jamoasiga qarshi o'yinlaring murabbiy ham futbolchi sifatida shu Spartak jamoasining o'yinlarini ko'rib borasizlarmi? Shuni shu haqda biroz tushuncha bersangiz. Spartak jamoasining o'yinlarini ko'rib boramiz. Hujumda o'ynaydigan Doniyorga biz muxlislik ham qilamiz. Yashirov Doniyorga muxlislik ham qilamiz. Tarkibda qanday o'zgarishlar bor? Bugungi o'yinda yo'qotishlar bormi? Shu haqda ham biroz tushuncha bersangiz. Bugungi tarkibda 2-chi turdan keyin yo'qotishlar bor edi. Bugun inshaalloh 100% tayyor. Bolalarda jarohat yo'q, holat yo'q. Holat juda yaxshi. Hozirgi vaqtda Paxtakor 79 jamoasining asosiy maqsadlari va hozir turnir jadvalida sizlarda holat qanday? Shu haqda ham biroz tushuncha bersangiz. Turnir jadvalida 3-chi turdan keyin 2-chi o'rinda turibmiz. Inshaalloh shu 1-chi ligada sovrinli o'rinlarni egallash, ko'proq muxlislarni mehrini qozonish asosiy maqsadlardan biri. Tushunarli Islomjon, sizga ham chiroyli suhbat uchun minnatdorchilik bildiramiz va aziz muxlislar, boyagi gapimizga qo'shimcha qilib shuni aytib o'tamizki, aynan bugun biz bilan birgalikda mana shu matbuot anjumanida Spartak jamoasining yosh futbolchilaridan biri Bunyodkor tarbiyalanuvchisi Karimov Ahliddin ham biz bilan birga o'tiribdi. Ahliddinjon, xush kelibsiz. DFL 1-chi ligasining 1-chi turida biz sizni ko'rmadik, lekin aynan 2-chi turda markaziy o'yinda ko'rdik. Aynan sizni bugungi o'yindagi fikrlaringiz va bugun jamoaning yetakchi futbolchilaridan sifatida nimalar deya olasiz? Assalomu alaykum DFL xodimlari va muxlislari. Birinchi turga kelolmaganligimni sababi mashg'ulotlarimiz bor edi. Ikkinchi turga keldik. Bugungi o'yin haqida fikrlaring, bugungi holat qanday o'zingdan kelib chiqib, misol uchun raqib futbolchilari haqida nima deya olasiz? Bugungi o'yindan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, biz juda tayyor 100%. Raqibni hurmat qilamiz. Raqibni
Paxtakor 79 jamoasini aynan birinchi turdagi Nurgulas jamoasiga qarshi o'yinini ko'rib chiqdingiz. Mahmudjon, shu haqda nima deya olasiz? G'alaba qozondi aynan o'sha o'yinda adashmasam ko'pchilik muxlislar Nurgulas jamoasini favorit deya hisoblashgan edi. Aynan men o'zim ham shunday fikrda edim. Biroq Paxtakor 79 jamoasi ham aynan birinchi liga o'yinlarida kuchli jamoalardan biri ekanligini ko'rsatib berdi. Shundan kelib chiqib, jamoangizni yetakchi futbolchi sifatida bugungi o'yinda bolalarni qanday ruhlantirish kerak? Shu haqda nima deya olasiz? Bolalarga shu chiqib, chiroyli futbol muxlislarga yoqishni tavsiya etaman. Rahmat, ajoyib fikrlaringiz uchun. Aziz muxlislar, ayni vaqtda biz bilan birgalikda yana bir Paxtakor 79 ning yetakchi futbolchilaridan biri Tursunqulov Shohjahon ukamiz ham shu yerda o'tiribdi. Shohjahon, avvalambor xush kelibsan. Bugungi o'yin haqida seni fikrlaring qanday? Aynan raqiblaring, bugungi o'yinga tayyorgarliklar, biz seni asosan oldin hujumda ko'rardik, hozir ancha himoyada ham ko'ryapmiz. Shu haqda nima deya olasan? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Sizlarga katta rahmat shu tashkilotlarimizdan. Defen mavzuni osma kuchayib ketyapti. Bornasar, prezidentlikka o'tgan ekanmasdan bir ancha jamoalar kuchli. Bugun o'yin kiritgan bo'lsak, bugun ancha qiyin o'yin kirib turdi bizga. Ancha kuchli tarkibga sifatak. Yana nima deyman? Shu bugun hujumda o'ynashimiz, zaxirada o'ynashimiz sabab ancha transferlar qildik. Kuchli hujumchilarni oldik. Yetakchi futbolchilar. Yetakchi futbolchilar transfer qildik. Shu gapinga qo'shimcha aytib o'taman, men to'g'risi qismaganim Paxtakor 79 jamoasidan bunday transferdi. Aynan o'tgan mavsumda Chag'anyon jamoasida to'p surgan Yo'ldoshov Anvarjonni men tarkiblaringda ko'rdim va jamoani bugungi kunga kelib yutuqlarda uning hissasi katta. Agarda sir bo'lmasa, shu futbolchi bilan transfer kelishuvi qanday bo'ldi? Shu haqda ham biroz aytib o'tsam. U to'g'risini aytsam, u transfer o'zimiz a'zolar, Paxtakor a'zolariga birdan tasodifan o'tlar katta sahachi aslaga. Islomjonni sharafat. Lekin biz Paxtakor 79 jamoasini yaxshi transferlarini ko'rdik. Yana shunday yaxshi transferlar kimlar bo'ldi deb o'ylaysan? O'tgan mavsumda o'ynagan, to'palangda o'ynagan Matlab aka, zaxirada o'ynagan. Men hamma tanisa kerak. To'palangda o'ynagan Matlab aka. Keyin birinchi, ikkinchi tur kelmadi, Istiqlolda o'ynagan Shohruh degan kamiz bor. Jabaqayev, uni ham tanisa kerak. Aynan o'sha futbolchi bugungi o'yinga ishtirok etadi. Katta ehtimol bilan. Katta ehtimol, hamma tayyor bugungi o'yinga. Kelishgan tayyor turibdi jamoa. Raqiblaring Spartak jamoasini aynan hozir biz hujumkor jamoa deb Islomjon ta'kidlab o'tdi. Nima deb o'ylaysan, birinchi ligada o'zi umuman olganda aynan Spartakdan kuchsiz yoki kuchli bo'lgan jamoalar qanday holat? Hamma jamoalarning imkoniyati qanday? Shu haqda ham aytib o'tsang. Avvalambor bu futbol aytib o'lmaydi, tut yaxshi maydonda. Hamma men hozir ham birinchi liglar hamma kam teng deb o'ylayman. Hamma jamoalarning imkoniyati teng. Imkoniyat teng deb o'ylayman. Masalan, Nurgulas ham kuchli deb o'ylagan, birinchi turda favorit o'zi ham aytdi, favoritdi biz yutdik masalan. Ikkinchi tur Navbahor bilan biz favorit degan, masalan, biz Durang bo'ldi. Durang ham pishdamiz. Biz Spartak kelgan bo'lsak, Spartak kuchli. Kuchli tarkib bo'lgan, lekin g'alaba uchun oldinga chiqamiz. Bugungi o'yin uchun Shohjahon omad tilab qolamiz jamoalaringa. Shu o'rinda yana bir narsani alohida aytib o'tmoqchimanki, birinchi ligani aynan bu yilgi mavsumda hamma ligadan qiziqroq o'tishi ko'zda tutilmoqda. Shu haqda ham biroz aytib o'tsang, qanday misol uchun DFL o'yinlari yildan yilga rivojlanishining sababigami yoki jamoalarni mana shu holati yaxshi bo'lganligi sababidan oldinlari birinchi liga deganda odamlar juda ham past e'tibor bilan qarardi. Hozirgi kunga kelib Superliga darajasidan kerak bo'lsa raqobatlasha oladi, lekin kam emas. Va ertaga bizda o'tkaziladigan Paris Cup kubogida aynan ana shu 8ta 16 ta jamoa guruh bosqichlariga bo'linib qura tashlanadi. Aynan o'sha qura tashlangandan keyin birinchi liga jamoalarining ham imkoniyatlari menimcha juda baland. Men shunaqa deb hisoblayman. Seni bu haqda fikring qanday? Bu mavzuni o'zingiz rivojlanib ketishi avvalambor sizlarning katta hissalaringiz. Shu boshlagan paytda menimcha hech kim
Ularni tugab ketadi bu. Bir haftaga bormaydi. Degan gapsiz ko'pilibdi-da. Eshitgandi. Ancha harakat qilib sizlarni shuncha yuqorilardan shuncha rivojlanib ketdi. Endi borgan sari masalan hamma futbolga qiziqdi. Masalan ikkita mavsum endi masalan o't xomi o'tgan mavsum uncha xomi yo'q edi. Masalan hozir qarasak, birinchiligidan hamma jamoa xomisi bor. Bir ikkita jamoa bo'lmasdi mumkin endi. Qolgan jamoalar hammasi xomisi bor. Rivojlanib borgan sari rivojlanib ketdi. Aynan Paxtakor 79 jamoasini hozirda qaysi xomiy qo'llab-quvvatlamoqda? Bizda hozir tezkor taksi, Monterenter. Tezkor taksi rahbarlari sizlarni qo'llab-quvvatlamoqda. Demak, bu futbolga yildan yilga e'tibor kuchayib boryapti. Xomiylaringa biz DFL a'zolari tomonidan minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi o'yin uchun Shohjahon, senga ham albatta omad tilab qolamiz. O'raljon, biz sizga yana murojaat qilmoqchimiz. Ayni vaqtda hozir 1-liga o'yinlaridan tashqari DFL 3-chi ligasi hamda 2-chi liga, Superliga o'yinlarini ham kuzatib bormoqdasiz. Biz sizni aynan ko'ramiz stadionda. 3-chi ligada, 2-chi ligada va Superligada qaysi jamoalarni favorit hisoblaysiz? Bu shaxsiy savol. Ahodimga rahmat. O'rinli savol bo'ldi. O'zi bizni kasbimiz boshqada, misol uchun o'qituvchi, lekin futbolga juda ham qiziqamiz, yaqindan qiziqamiz va ko'plarni kuzatamiz, faqat o'zining klubi o'ynaganda tashrif buyurib tomosha qilishadi, lekin men haqiqatan ham endi ishdan keyin hozir ta'til, qisqa kunlik ishimizdan keyin borib shu DFL o'yin klublarini kuzatamiz, futbollarini Islom do'stimiz bilan. Superligani aytadigan bo'lsak, ikki marotaba chempionlikni qo'lga kiritgan Shohbekat jamoasi, bu yil ham ancha ularda tajriba bor. Baribir ko'p narsada tajriba rol o'ynaydi. To'g'ri, yoshlarda kuch-quvvat, g'ayrat, yangicha g'oya, ideyalar bo'lishi mumkin, lekin baribir nima deydi, ruslarda stajirovka deydi-ku, shu narsa kuchli. Tajriba. Tajriba. Lekin bu yil men FK 95 jamoasiga to'xtalib o'tmoqchiman. Bu juda ham yaxshi ukalarimiz, juda ham nima deydi, munosabatlarimiz ham yaqindan akukamiz yaxshi. Ularni o'yin oldida mana shu yoz fasli ham tashrif buyurishidan oldindan shu stadionlarda ularning mashg'ulotlarini ko'rib qolgan joyimiz bo'ldi va ularda bu yil bu mavsumda chempionlik sari qadam bosish juda ham nihoyatda boshqacha. Ya'ni ular shu bu yil nima deydi, kubokni qo'lga kiritish ularning asosiy maqsadi. Lekin ularni o'yinini ko'rib kelyapman, juda ham yorqin, ya'niki bir-birlarini tushunib o'ynashi, bir-birlari bilan taktik almashlari juda ham ajoyib. Endi yana bir jamoaga to'xtalib o'taman va bu Dinamo Sport maktabi, Alixon boshqaruvidagi klub juda ham favorit komanda deb hisoblayman. Ya'niki bunda juda ham kuchli o'yinchilar yig'qan. Manakay DFLda har bir o'yinda bir kashfiyotni ko'raman-da men. 2-ligada ham, 3-ligada, Superligada bir akukalarni men ko'rdim. Sport maktabda o'ynagan akukalarni ko'rdim. Ya'niki 9-chi raqam bilan 3-chi raqammidi akukalar ekan. Bu DFLning kashfiyoti. Bu DFLning kashfiyoti. Muhammad Ali va Muhammad Amin degan yigitlar ekan. Juda ham biri hujumkor texnar, ya'ni taktikasi zo'r ekan, biri zashtada, ya'ni himoyada juda ajoyib. Bu yil men yana oxirgi 4-chi jamoa sifatida doim mardonavor kurashadigan, bir nima yaratadigan, ligada agar turnir jadvalidan qolib ketsa, kubokka intiladigan. Bu namunani aytmoqchiman, bu jamoa. Namuna bu nima deydi, oxirgacha bora oladigan, kurashadigan matonatli komanda. Bularda ham chempionlik uchun harakatlar avjida. Men mana shu qolgan Superligani komandalariga ham omad tilab qolaman. Bu yil menimcha ajoyib o'yinlar ko'ramiz. Boya Paxtakor 79 jamoa sardori aytgandek, bu yil muxlislar mazza qiladi. Bu yil o'yinlar juda ham ajoyib bo'ladi degan umiddamiz. Aynan shu gapingizga men qo'shimcha qilib yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Superligani adashmasam yo 4-chi yo 5-chi turida biz aynan markaziy o'yinni guvohi bo'lamiz. Bu aynan futbol klub 95 hamda sport maktabi jamoalari. Futbol klub 95 ga kelsak, shu yoshligidan birga o'sgan ukalarimiz, aynan o'zim ham ushbu jamoada to'p surganman. Bir qator joylarda sovrinlarni qo'lga kiritganmiz. Ularni bir-birini tushunishi deyarli menimcha ko'zni yumma bir-birini yaxshi tushunib olishadi.
Shunday. Sport maktab jamoasiga kelsak esa, u yerda Alixonni hissasi juda ham katta, mehnatlari va bugungi kunga kelib aynan shunday jamoa tashkil qilishiga shu bola ko'proq hissasi juda ham ko'p. Surxondaryodan kerak bo'lsa, eng yaxshi futbolchilarni jamoaga jalb qilgan, jamoani ichki muhitda juda ham yaxshi tartib intizomli futbolchilarni ham ko'pchiligini bilamiz. Misol uchun Qulmatov Behruz, Rahimov aslidan o'tgan mavsumda eng yaxshi futbolchi, Ashurov Kamol, ukalarimiz, yana qolganlar Mamatqulov, Farhod va barchalari xoliqqa alohida to'xtalish kerak. Albatta. Hammasining xarakteri yaxshi bo'ldi. Gapingizni shu joyda olsam, o'tgan Superligada o'yin tomosha qilib o'tirsak, bir muxlis aytdi-da, sport maktabda birinchi o'ynayotgan guruhi bor, ya'ni shu asosiy tarkib bo'lsa, zamenada, zaxirada yana bitta asosiy tarkib turganini ko'rgan muxlislardan bittasi komandani qara, bu gladiatorlar deyapti-da. Chunki gladiator nima degan? Gladiator bular kurashuvchi. Kurashadigan nimada? U nima deydi? Jon saqlab qolish uchun tarixda gladiatorlar bo'lgan. Lekin haqiqatan ham juda ham mana siz ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin, juda ham nima deydi, o'yinlari bilan muxlislar qalbida joy olgan futbolchilar deb qaralixon. Alixonning mehnati katta. Albatta. Endi yana bir savol berib o'taman. Aynan 2-liga o'yinlarini ham kuzatib bormoqdasiz. 2-liga A guruhi va B guruhlarida yaxshi o'rin natija qayd etganlar keyinchalik yarim final, final o'yinlarida ishtirok etadi. 2-liga jamoalarining ichida kimlarni favorit deb hisoblaysiz? Bu ham o'rinli savol bo'ldi. Bugun men bilan ko'p savol jo'bilyapti. Mayli bir dildan gaplashsak, ochiqni aytadigan bo'lsak, A guruhi menimcha adashmasam kuchli komandalar tushib qolgan. B da favorit bilan outsiderlar bor. 1986-yil akalarimiz. Hech kim bulardan nima deydi? 3ta o'yinda 2ta g'alaba, 1ta mag'lubiyat kutmagandi-da. Misol uchun 6 ochkoni olish ham o'sha komandalarning ichida yoshiga nisbatan, misol uchun mana 1-ligada Shohbekat bo'lsa, bular 1986-yil, 87-yil akalar o'ynayapti. Men shu komandani aynan favorit, undan tashqari istiqbol. Mana shu yosh yigitlar, g'ayratli yigitlar, bularni ham men favorit deb hisoblayman. Keyin mana aka Lokomotiv komandasi ham, Husanjonning komandasi juda ham ajoyib, juda ham yoshli, g'ayratli yigitlar yig'ishgan. Keyin mana biz bilan o'tgan mavsumda Yurchi City jamoasi kecha mag'lubiyatga uchrashibdi, lekin men ishonmadim birinchi, chunki Yurchi 2-chi o'rin bilan yakunlagan kuchli jamoa edi o'tgan mavsumda 1-liga. Bu yil 2-ligada bu shu komandani ham men favorit komandalar qatorasiga qo'shaman. Rahmat ajoyib savollar uchun. Endi aynan bir ikkita savolimiz Islomjonga. Aynan Paxtakor 79 jamoasi sardori Islomjonga yuzlanyapmiz. Islomjon, sizga ham bir ikkita savollarimiz bor. Aynan shu DFL o'yinlari haqida. Barcha o'yinlarni deyarli kuzatib bormoqdasiz. Bitta o'yinga to'xtalib o'tmoqchiman alohida. Aynan ushbu o'yin Superliga hamda Superligada Denov sport maktab hamda Shohbekat jamoalari o'rtasidagi o'yindi. Shu o'yinda agar ko'rgan bo'lsangiz, menimcha men hisobladim, sport maktabda imkoniyatlari kattaroq, sababi Shohbekat jamoasining transfer qilgan yosh futbolchilari endi kelib tarkibga qo'shilishdi. U vaqtda esa tajribali va ancha bizdan oldin futbolni o'ynagan akalarimiz o'zidan yosh yigitlarga ancha yaxshi raqib bo'la olishdi deyman. Shu o'yin haqida biroz ikkalamiz suhbatlashsak. Bu o'yinda muxlislar kuzatdi, biz ham muxlislar qatorida kuzatdik. Shu Spartak sardor aytgandek, tajriba katta rol o'ynadi maydonda. Shohbekat jamoasini shu Dinovda shu bolalarga muxlislik qilib izdan kelyapmiz-da biz. Endi biz oldin Suni ponalarga borganimizda gapni ochig'i undan futbol rivojlanmagan, shu akalar o'ynardi, havas qilib tomosha qilardik. Bugun mana shular bilan shular qatori yoshlar chiqib kelib shuncha raqobat qilyapti. Bu sport maktab raqobatlasha oldi. Ko'p jabhada ustunlik ham qildi, hozir omadi ham kelmadi. Bunda shu sport maktabning o'yinchilari Alixonni alohida ta'kidlash kerak. Shu bola sport maktab nomidan shuncha bolalarni yig'ib o'p chiqyapti. Gap so'z bo'lishi mumkin emas-da. Umuman olganda gapingizni bo'ldim. Bitta
katta oila yaratmoqda. Shunday. Shu jamoa a'zolari bugungi kunga kelib DFLda ishtirok etayotgan barcha jamoalarda menimcha Telegram ijtimoiy tarmoqlarida shaxsiy jamoalar bilan birgalikda guruhpasi bor. Aynan o'sha guruhpada 15-20 ga yaqin bitta oila bo'lib yigitlar suhbatlashmoqda. Misol uchun bugun sizlarda o'yinlaring bo'lsa, bugungi o'yinga rejalar qanday, shu haqda gaplashib, to'g'rimi? Aynan ushbu yigitimiz ukamiz Alixonni bugungi kunga kelib katta bir oila qilishida hissasi katta. Yana bir sizga savolim bor. 3-liga o'yinlarini kuzatib boryapsizmi Islomjon? 3-liga bahslarida aynan menimcha sizlarga yaqin bo'lgan dunyo tepa jamoasi mavjud. Shunday. Aynan Qazarbog 90 Qazarbog nimasiga rayoniga qaraydi, to'g'rimi? Hasan aka boshchiligida biz Hasan akani endi Superliga va 1-liga va qolgan o'yinlarini ham kuzatib borganmiz. Shu jamoani men favorit hisoblayapman. Aynan 3-liga o'yinlarimiz. O'tgan kunida markaziy o'yinda asosiy raqiblari bo'lmuş General jamoasi ustidan g'alaba qozondi. Shu jamoa haqida ham biroz biz bilan o'rtoqlashsak. Hasan aka tuzgan komandaga keladigan bo'lsak, tajriba bilan shijoat uyg'unlashgan. Hasan akada tajriba bor, yiqqan bolalarda shijoat bor. Poliyaga tushsa faqat o'yin haqida o'ylayapti. Menimcha o'sha ishtiyoq evaziga, tajriba evaziga yutyapti. Men ham sizning fikrlaringizga qo'shilaman. Menimcha katta ehtimol bilan sovrindorlar qatorida bo'ladi. Yo, agar bo'lmagan taqdirda ham biz favorit deb hisoblayotganlarga yetarlicha tashvish ko'rsatyapman. Generalni haqiqatdan Nurgulas Farmulan o'yinidan keyin hamma kuchli komanda Superligada o'ynaydi deb kommentariyalarda ham o'qidik. Mana o'yin ko'rsatdi. Albatta. O'yin ko'rsatdi. Menimcha shu Hasan akaning tajribasi va yoshlari shijoati bilan yaxshi natijaga erishadi katta ehtimol bilan. Aynan Superliga, aynan 3-chi va 2-liga liga o'yinlarimiz juda ham qizg'in o'tmoqda. Sababi u yerda jamoalarda xohish, kurashuvchanlik, istakda ko'proq havaskor futbolchilar mavjud. Ishdan bo'sh vaqtida kelib yoki DFLda endi ishtirok etayotganligi sababli u yerda xohish juda ham ko'p. 1-liga bilan Superligamiz esa asosan yulduz futbolchilar, tajribaga ega futbolchilar ishtirok etmoqda. Bugungi ajoyib suhbat uchun sizga alohida minnatdorchilik bildiramiz va Spartak jamoasiga ham alohida minnatdorchilik bildiramiz. Demak, aziz muxlislar, bugungi DFL 1-ligasining 3-turidan o'rin olgan markaziy o'yin Paxtakor 79 hamda Spartak jamoalari a'zolari bilan o'tkazilgan matbuot anjumanini yakunlaymiz. Bugungi ajoyib suhbat uchun Uraljonga, Axladinga hamda Islomjon Shohjahonlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va jamoadoshlaring va barcha jamoa a'zolaringa bugungi o'yin uchun omad tilab qolamiz. Ikkalalaringga ham, ikkita jamoaga ham minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.